Mana hozir savdosi bo'lyapti bu qo'zini. Bering. Bering. 7000. Yo'q, 7000 bo'lmaydi. 20 ming bo'lsa sotaman. 7000 dollar. Mana qarang. 20 ming bo'lsa sotaman. Bo'lmasa olib qolaman o'zim, buni seleksiya qilaman. Biz qilmaymiz ham aka, biz ham bundoq qo'zi qilib, qo'chqor qilib boqaylik buni buldozer bolasida. Najibullo. Bering. Yo'q. 20 ming bo'lsa sotaman. Ko'zimga qarab turgan. Najibullo Bering. aka qo'shing ozgina, qo'shing. Vaqt o'tib ketdi-da. Vaqt o'tib ketdi. Qo'shib tur sразу so'radim lekin. Yana ozgina qo'shing beradilar. Yo'q. Bering, Ilhom aka. Najibullo yo'q, bermayman to'g'risi. 8000 bo'lsa berasizmi Yo'q, aka? 8000 ming. Ha, Bering bo'pti aka. 20 ming bo'lsa sotaman. Tumshuq qarasangiz, onasi o'zi. Biz sotmaylik, buni qo'chqor qilaylik. Mashalloh. Gap yo'q lekin garbanasam мощный. Bering aka. Duo qilamiz aka sizga. Hali ham duo qilamiz. Qarang, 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 qarang. O'rgatilgan billa, turib. Yo'q, 8 ming. Mashalloh. Ha, galbos. 8 ming, 10 ming bo'lmaydi. Yo'q, yo'q, siz bo'lgan beramiz shunaqa. Savol bu. Qisqa va to'g'ri savol. Siz bo'lgan shuni 10 ming beramiz. Berardi aka. 8 ming beramiz shuni. Yo'q, siz bering Ilhom aka. Yo'q, 20 ming bo'lsa sotaman, bo'lmasa sotmayman. Jamoa uchun qanchaga berasiz bo'pti? 20. O, jamoani Jamoa uchun pochkaga berildi. Bering o'zingiz jamoaga bo'lsin mayli. Pochkaga bo'lmaydi. Bering Ilhom aka. Najibullo pochkaga ham bo'lmaydi to'g'risi. Nega? Yo'q, buni sotishni. Hozir zo'rg'a turibdi. Qo'lni olib bir ikki marta siltang, hozir zo'r. Ya, u qo'l siltasam. Aka biz ham qo'li zo'rg'a turibdi. Biz ham qo'li bunaqa puli ko'pini ko'rib ketgan. Yo'q, o'zing aytyapman, hozir zo'r turibsan. Ha, ha. O'zing oyoqda. Birakini olayotganmi, buni olmang, birak. Bering aka. Katta xato qilganman. Hozir videoga olishyapti. Ya siz pochka bering, menimcha o'zlariga olib qo'yadi. Pochka deyinchi Najibullo aka siz ham. Pochkaga bermayman. Pochkaga bermayman. Najibullo mana.